Aynı kunlarda yurtimizning barcha hududlarda kuydirgi kasalligining kelib chiqishi va tarqalishining oldini olishga qaratilgan profilaktik tadbirlar o'tkazilmoqda. Kuydirgi kasalligi o'zi nima? U qanday paydo bo'ladi? Qay holatda yuqadi? O'zi bu kasallik xavflimi? Bu haqda aholiga umumiy ma'lumot yetkazish maqsadida Favqulodda vaziyatlar vazirligi, sanitariya epidemiologiya osoyishtalik va jamoat salomatligi xizmati vakillari hamda shahar veterinariya boshqarmasi xodimlari ishtirokida hududlarda ko'rgazmali maxsus taktik o'quv mashg'ulotlari tashkil etilmoqda. Navbatdagi ana shunday tadbir Uchtepa tumanidagi 26-chi oilaviy poliklinikada bo'lib o'tdi. Kuydirgi o'ta xavfli kasallik bo'lib, asosan yirik va mayda shoxli chorva mollari, qora mollar, qo'y, echki, ot, tuya va odamlarda uchraydigan yuqumli kasallikdir. Kuydirgi bilan kasallangan hayvonlarni so'yish, terisini shilish, go'shtini maydalash va shu kabi jarayonlarni bajarish aslo mumkin emas. Aks holda insonlarga yuqish ehtimoli juda yuqori. Ma'lumot berilishicha, kuydirgi kasalligi hayvonlardan hayvonlarga, hayvonlardan odamlarga yuqadi, lekin kasallik odamdan odamga yuqmas ekan. Aynan bu kasallik yilning barcha fasllarida kuzatilib, ko'proq bahor va yoz oylarida qayd etiladi. Bunga sabab bahorda o't o'lanlarning o'sishi, yomg'ir va sel suvlarining tuproqlarni yuvib ketishi va qazish, qurilish ishlarining olib borilishi natijasida yerning tagida yotgan sporali mikroblar yerning yuzasiga chiqib oladi va hayvonlarga suv, o't va xashaklar orqali yuqadi. Tashkil qilingan o'quv seminarda aynan shular haqida, ya'ni kuydirgi kasalligi haqida yig'ilganlarga batafsil ma'lumot berildi. 21 yilda 30 nafar fuqaroda gumon qilingan kasallar qayd qilinib va shulardan 10 tasida kasallik tasdiqlandi. Shu bilan birga 22 yil mana hozirgi holatga qarasak, 10 ta gumon qilingan bemorlar gumon qilinib va 1 nafar Yunusobod tumani aholisida kasallik tasdiqlandi. Tadbir davomida kuydirgi kasalligi bilan gumon qilinayotgan bemorlarga qanday qilib birinchi tez tibbiy yordam ko'rsatilishi kerakligi haqida amaliy o'quv mashg'uloti ham o'tkazildi. Unda oilaviy poliklinikaga bemor qo'liga yara chiqqanligi va u og'rimayotganligi, lekin kattalashib ketayotganligi haqida murojaat qildi. Bu esa shifokor tomonidan kuydirgi kasalligi alomatlarini bildirayotganligini taxmin qilib, SES xodimlariga zudlik bilan xabarni yetkazishdi va bemorni maxsus bo'limga olib ketishdi. Shifoxona esa dezinfeksiya qilindi. Mutaxassislar tomonidan aynan shu kabi holatlar kuzatilganda shifokorlar nimalar qilish kerakliklari o'rgatildi. Kuydirgi kasallikka gumon qilib dastlab kelgan bemorlar dastlab o'sha ko'proq yara, ya'ni yara qatta, o'sha bo'ynida, yuz atroflarida, qo'l oyoqlarida yara bo'lib, masalan, barmoqlari atrofida bo'lishi mumkin. Ko'proq holatda erkaklarda ayollarga nisbatan, chunki bilamiz, ko'proq erkaklar o'sha qassob, cho'pon, veterinar, bundan tashqari go'sht sotuvchisi o'sha erkaklar hisoblanadi. Har doim surishtirganimizda birinchi bo'lib o'sha bemorni nima bilan shug'ullanganligini so'rab surishtirishimiz kerak. Shuningdek, o'quv mashg'ulot davomida oilaviy poliklinikasi hududida Uchtepa tuman veterinariya xodimlari tomonidan kuydirgi kasalligi bilan gumonlanib nobud bo'lgan mayda shoxli hayvonni qay tarzda zararsizlantirish tadbirlari ham olib borildi.